o'quvchilar ko'proq bo'sh paytlarida kitob mutolaa qilish kerak. Kitob mutolaa sizni fikringizni boyitadi. Kitobni o'qish emas, o'qisangiz kitobdan ko'p narsalarni olishingiz mumkin va sizni tashabbuslaringizga, sizni intilishlaringizga, sizni maqsadlaringizni ro'yobga chiqarishda albatta kitob muhim rol o'ynaydi. Men o'zim ham ko'proq kitoblar mutolaa qilib turaman. Yaqinda mana shu O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi tashabbusi bilan sobiq Angliya bosh vaziri Toni Blerning yetakchi kitobi o'zbek tilida chop etilgandi. Shu kitobni o'qidim va juda ko'p narsalarni men shu kitobdan oldim. Yaxshi yozilgan, sodda, hayotiy gaplardan yozilgan kitob ekan. Adabiy kitoblar mutolaa qilish yaxshi. Charchagan payt dam olasiz. Lekin yo'nalishingiz bo'yicha kitoblarni ham ko'proq mutolaa qilsangiz, hayotingizda kerak narsalarni o'sha yo'nalishingizdagi kitoblardan olsangiz bo'ladi. Hamma yo'nalishlar bo'yicha bizda keragidan ko'proq kitoblar mavjud. Shuning uchun albatta bu yo'nalishdagi kitoblar ozroq zerikarli bo'ladi, lekin siz kasbingizga havas qilsangiz, ular zerikarli emas, xuddiki badiiy adabiyotdek sizga huzur bag'ishlaydi va sizga albatta kuch beradi. Shuning uchun kitob mutolaa qilish, men o'ylayman, bu har bir inson uchun muhim omil hisoblanishi kerak.